Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muncha ko'psizlar. Hamma bir xil. Siz kim? Qizingiz olib ketgan keldingizmi? Yo'q, o'zim talabaman. Ya, ya, hazilsiz. Yo, ustozmiz. Behazil. Yo'q, starstaman. Sinf sardori. Sizga nima kam edi? Siz nima zerikdingizmi uyda? Diplom kamidi? Diplom. Diplom kamidi. Hamma narsam bor, Xudoga shukr. Diplom kamidi. Ishingiz ham bormi? Xudoga shukr. Diplom nimaga kerak edi? O'shaning uchun kerak edi. Oylik Ish uchun. ko'tarilar ekan. Ha. Pul, pul, pul. Pul yesiz. 50 yoshda bakalavr diplomini maqomi, hurmati boshqacha bo'ladi. Yo'q, ertalab boshqacha bo'lsa kerak, o'xshab ketdim deb ketsangiz uydan. Albatta aytmang. Ayniqsa shu yerda sizlarni ko'rib, u hammasidan boshqacha bo'ldi. Nevaralar, nevaralar buvijon xayr deyishadi. Nevaralar ham bormi? Ha, Xudoga shukr. Kontraktmi? Ha. Pochchalarga sabr, ha? Sabr. Qutulib oldik mana. A, pochchadanmi deb. Kontraktda. Mana, nima gapingiz bor turmush o'rtog'ingiz ko'rayotgan bo'lsalar? Dadajonisi, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qayerdaligini bilasizmi hozir? Ha, ishdalar. Bilmaysiz. Ishdalar. Ha, ko'rdim. Grantda o'qiydigan bitta sariq sochli bilan. Yo'q, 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 yo'q. O'ldirib qo'yadi-yu. Rostda. Hozir man telefon qilib yaxshi ko'raman sizni deya olasiz. Deya olaman. Oling telefoningizni. Saristani duxi bilan o'ynashmang. Allo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Dadajonisi, sizni juda ham, juda ham yaxshi ko'raman. Ey, ne yutib qolding? Hazar yo'qmi? Sizni sog'inib ketdim. Nega opasini ne yutib qolding? Ulardan qilma. Boringizga shukur sizni. Ha, nima qilding endi? Siz ham yaxshi ko'rasizmi? Ha? Rosayammi? Ha, nima qilay? Ayting, ha ha bilan bo'lmas ekan. Voy, nima qilay? Yaxshi ko'raman deyapman. Sevaman de. Voy, seni sevaman axir. Rahmat. Tashlayinmi? Bo'pti, xayr, xayr, keyin gaplashamiz. Pochcha sani qolsa hozir bir saxir paxir bo'lar, xudo ko'rsinmasin. Bu nima aytyapti, yana o'qimoqchimi deyapti. Hammasini taniysiz, to'g'rimi? Ha. Starsiz. Shuncha yil birga o'qidingiz. Hozir nominatsiya qo'yamiz. Yilni eng ko'p gapiradigan talaba nominatsiyasi kim? Dilora qani? Ana u. Ana u. Mana Mana. gruppani ham gullatadi, darsni ham gullatadigan. Xo'p. Har doim qorni och. O'zim. Yilni eng uyquchisi kim? Gulshoda. Dars. Qani o'sha? Mana chiroyligimiz. Bu ko'rdinglarmi, butun umr uxlab mana diplom olyapti bugun. Bunchalar zo'rsan.